Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun yana Beruniyda 4 tane eshigimiz установка qildik. Dovollar bilan zamoklarimiz 5 kilitlargina zamoklardan 40 kilit. Yuqorisini e'tibor bersangizlar, bo'rtma shtab ketib ishlangan, pasti o'rnatib ishlangan. Dovollar bilan ishlab berdik bu eshiklarimizni. Ajoyib etib установка qilib, dovollar orqasına penani ayirib, kolonnalarimiz 4 mush kolonna modalar qo'yilgan. Aynalisimiz bo'rtma aynalis. Shirib yopishib turibdi. Aynalisimizga e'tibor bersangizlar, bo'rtma aynalisda xudo xohlasa ajoyib etib ishlab berdik. Kumush simlarni yuritib. Bu aynasiz variantlari ham bor. Uni установка qilamiz hozir. Bu aynasiz variantlari ham bor. Yana ko'rib o'tsangiz, ustalar yuribdi remont etib. Siz narsalaringizni o'rnatavering dedi, o'zlarimiz dedi. Zamokimiz 5 kilit original zamok. Yana. Zavod yopishib turishi yana o'zingiz e'tibor berasizlar. Bu aynasiz varianti. Buni dovullar bilan ishlab berganmiz. O'zingiz ko'rib baho beraverasizlar. Galogenda o'ynadi. Qarang bo'ladi ekan. Oboy bilan durishini o'zingiz ko'rib baho beraverasizlar. Zamoklarimiz ham original zamok. 3 yildan 5 yildan eshiklarimizni garantiyasi bor. Zamoklar o'zini qo'shadigan kumush zamok. Zamoklarimiz original zamoklar. Dovollarimiz ajoyib deb orqasına penalar urib, bir yerinde yine xudo xohlasa defekt yo'q. Koronalarimiz o'zini aksessuarlari bilan ishlab berdik. Ko'rib boraverasizlar. Kimga shunday eshiklar kerak bo'lsa, 90 649 16 16 eshiklar nomerlarimiz. Shunday eshiklar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu aynali variantimiz. 2 dona aynali, 2 dona aynasiz eshik o'rnatdik. Beri hammasi dabori bilan o'rnatdik. Hammasini dabori bilan. Banda ichini daborlari. Zamoklarimiz ajoyib original zamoklarda. Bizning zamok ochadigan narsalarni ochib qo'yibmiz. Bir kichkina barmoqda eshiklar yana durg'ini duradi, ochiq yerida. Yerida qo'ysak. Yo'q, boraverasizlar.